Bismillah, mana sizlarga matras ham ko'rsatamiz. Matras заказ qiluvdi klientimiz. Ortoped bo'ladi, 3 yil garantiyalari bor. Так, bular 210 ga 170 bo'ladi ikki kishilik, 900 ming qilib beramiz. Bu yog'i 170, bunaqasiga 210 bo'ladi. Bir kishiliklari ham bor, 90 ga 210 bo'ladi. Bularni 750 ming qilib beramiz. Zo'r matras, rosa ko'p sotamiz. Лайк, подписка bo'lganlarga shunaqa narx beramiz. Bular o'zini eski спальни sini matrasini yangilayotgan ekanlar, shunga общий qilib aytdilar, chiqazib berdik. Narxi yana bitta eslatib o'taman. 210 ga 170, 900 ming, 210 ga 90, 750 ming. Лайк, подписка bo'linglar, заказ qilsanglar, yetkazib beraveramiz. Ishonchli hamma narsa bu. Bizani mebelni kimnidir mebelni anaqa qilmaymiz hech qachon. Har doim anaqa qilib olib borib beramiz aytilgan narsani.